assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar bugungi ma'ruzamizni nomlanishi traktor avtomobillarining ishchi yordamchi va gidravlik jihozlaridan iborat gidravlik tizim vazifasi o'rnatma mashinalarni boshqarish ya'ni ularni ko'tarish va tushirish ma'lum vaziyatda ushlab turish tuproqqa ushlab berish chuqurligini rostlaru va boshqalardan iborat eng oddiy ko'rinishdagi gidravlik tizim nasos taqsimlagich bak kuch silindri armaturali va temirli quvurlardan iboratdir keyingi navbatdagi slaydimizda ko'rishimiz mumkin mana biz aytganday eng oddiy sodda bo'lgan, demak, alohida agregatlangan gidrat gidrotizimning umumiy sxemasi keltirilgan demak birinchi mana joylashgan bu bak hisoblanadi demak bu yerda E, gidravlik suyuqlik quyilgan bo'ladi undan keyin ikkinchi joylashgan e, demak moy o'tkazish quvurlari ya'ni past bosim deyiladi mana e'tibor beradigan bo'lsak demak nasosdan oldin joylashgan va demak qaytadigan ya'ni bakka qaytadigan quvurlarda mana ikkalasida ham demak pak past bosimli quvurlardan foydalanilgan uchinchimiz bu demak nasos hisoblanadi nasos bu e, demak shеstrnali nasos e, demak sшесtrna nasos bosim hosil qilib berish uchun xizmat qiladi va hosil qilingan moy bosimini taqsimlagichga e, demak yetkazib beradi taqsimlagichda undan so'ng demak e, ichki qismida zalотникlar joylashgan zalotnикlar orqali demak rechak oltinchi demak boshqa richak orqali moy bosimini yo'nalishini o'zgartiramiz va moy bosim bilan e, ya'ni e, yuqori bosimli quvurlar orqali sakkizinchi demak kuch silindriga boradi demak kuch silindridan keyin ma'lum bir darajada ko'tarish tushirish yoki boshqa ishni işte bajargandan so'ng demak e, yana orqaga demak moyni qaytish jarayonini ko'rishimiz mumkin maxsus mana strelkalar bilan belgilangan va mana bu yerda oshish mexanizmini demak tortiqlarni joylashganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi mana navbatdagi slaydda umumiy ko'rinishini ham ko'rishimiz mumkin mana bag bor yuqorida ko'ribn etken, aytganimizdek etken, demak yuqori bosimli nasos yuqori bosimi nasosda demak ko'radigan bo'lsak mana e'tibor beringizar demak bu yerda shеsтlar demak ikkita tə yon tomonidan demak suyuqlikni o'tkazib bosim hosil qilib beryapti mana bu yerda demak taqsimlag'ich заlatник orqali rechaklar bilan demak moyning yo'nalishini yoki bu tomondan yoki ikkinchi tomondan demak silindrni pastki yoki yuqori tomonidan demak almashtirish imkonini beradigan holatni demak hosil qilishini ko'rayotgan bo'lishimiz mumkin demak bak mana bakda ko'rishimiz mumkin filtrlovchi elementlar hamda bakni ko'rishimiz mumkin demak bak po'lat listdan tayyorlangan bo'ladi maxsus demak shtampovka usuli bilan olingan demak ikkita yarimta tayyorlanib olinadi va bir biroviga payvandlash yo'li bilan demak demak bak hosil qilinadi mana bu yerda demak moy demak quyiladigan e, qismida qismida e, demak filtr joylashtirilgan mana shu filtrlar orqali moyning e, tarkibidagi qo'shimchalar aytaylik ushlanib qolish uchun xizmat qiladi aytaylik payt soat shunga o'xshagan qo'shimchalar e, bo'lishi mumkin e, nasosni umumiy e, demak ishlash jarayonini ko'rishimiz mumkin demak nasosning bir tomonidan demak so'urib olinadi so'rib olingan demak nasos mana ikkita sт atrofidan aylanib undan keyin bosim hosil qilib beradi bu yerda ikkita е de demak joylashgan bu yerda yana bitta narsani hisobga olish kerak yon tomonida saqlovchi demak klapanlar joylashtirilgan tizimda agar bosim oshib ketadigan bo'lsa avtomatik ravishda demak o'sha klapanning prujinasini moy bosimi yengandan so'ng Iı, ya'ni orqaga qaytaradi ya'ni nasosni o'ziga qaytib ketishi ham mumkin ya'ni bosim oshib ketganda demak bosimni kamaytirish uchun maxsus saqlovchi klapanlar o'rnatilgan bo'ladi demak mana bu yerda ham ko'rishimiz mumkin alohida rang bilan ajratilgan yashil rang bilan ko'rishlaringiz mumkin ya'ni moyning шестена ikkita yon tomonidan harakatlanayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi asosan demak e, demak ensha deyiladi nasos shesta degan ma'noni bildiradi e, va mana shu e, asosiy qismlar alyumin materialdan tayyorlangan bo'ladi e, faqatgina bitta o'qi e, demak yetakchi hisoblanadi harakatni demak e, boshqa bir mexanizmni oladigan bo'lsa bu yetaklanuvchi shes sifatida xizmat qiladi endi bu yerda e, nasosna markalanishida e, demak ensha o'ttiz ikki bo'ladigan bo'lsa o'ttiz ikki e, demak o'sha bir minutda bir e, minutda aytaylik e, o'ttiz ikki desimetr kub yonilg'i e, moy e, miqdorini tizimga haydaydigan bo'lsa demak undan sondan keyin l harfi qo'yiladi ya'ni ko'pincha demak chap e tomonga aylanadi degan ma'noni bildiradi agar l harfi -di qo'yilmaydigan bo'lsa demak bu shestalai o'ng tomonga aylanayotganini bilishimiz mumkin bo'ladi mana umumiy demak to'rtta holatda ishlaydi e demak gidrotizimimiz birinchisi bu ko'tarish majburiy tushirish suzuvchi holat va neytral holatlarda ishlaydi demak birinchi holatni a holati ko'radigan bo'lsak demak bu yerda de, mana moy baki demak moy baki orqali demak nasos so'rib oladi bosim hosil qilgandan so'ng demak taqsimlagich orqali moy taqsimlagichdan quyidagi yo'nalish bo'yicha kuch silindrining pastki qismidan demak moy bosimini hosil qiladi va kuch silindridagi silindrni demak porshnni yuqori ko'taradi ya'ni bu yerda ko'rishimiz mumkin ko'tarish jarayoni amalga oshiriladi endi keyingi jarayonimiz majburiy tushirish jarayoni majburiy tushirish jarayonida mana e'tibor qilinglar bak bakdan so'ng demak nasos bosim bilan bosim hosil qilyapti taqsimlagichda e'tibor beringlar bu yerdagi yo'nalish bilan bu yo'nalishni farqi bor ya'ni yo'nalishda ko'ryapsizlar ikkita yo'nalish bir birovini -bir. kesib o'tyapti hamda e, birinchi holatimizda moy ya'ni kuch pastki tomonidan borgan bo'lsa endi yuqori qismidan bo'lyap borib demak bu majburiy tushirishni hosil qilyapti qayta aytganda bakda demak ko'rishimiz mumkin quyidagi holatda qaytayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi endi suzuvchi holat suzuvchi holat ko'pincha demak mana bu yer ag'darishlarda ko'proq ishlatiladi ya'ni o'sha demak o'sha yerning relefidan kelib chiqqan holatda o'sha yer o'sha dalaning relefini o'zi demak nusxa oladida va o'sha suzuvchi holatda ishlaydi suzuvchi holatda ishlayotganini ko'sh ko'radigan bo'lsak mana demak bak bakdan yon bosim bilan nasos e, taqsimlagich yuboryapti taqsimlagichdan to'g'ri yana bakka qaytib tushyapti bu e, keyingisida esa mana bu yerda e, mana shu e, kuch silindr bilan taqsimlagich o'rtasida aylanyapti demak bu yerda e, moy bosimlar bir biri bilan bir, bir kesishmaydi shunda demak suzuvchi holatni ko'rishimiz mumkin bo'ladi va oxirgi holatimiz neytral holat bo'ladi neytral holatda demak e, richak bilan amalga oshiriladi bu yerda e, demak o'sha richakda taqsimlagichda rechagida demak neytral holatga o'rnatilganda moy bosimi e, yana xuddi suzji holatga o'xshab e, taqsimlagichga keladi taqsimlaishdan so'ng e, demak moy bakiga -ba qaytib keladi keyingi ikkinchi holatida esa bu yerda moy sirkulyatsiyasi amalga oshirilmaydi shuni hisobida demak neytral holatda ishlaydi keyingi slaydimizda demak kuch silindrining demak umumiy ko'rinishi keltirilgan mana yuqori qismida joylashgan bu silindr hisoblanadi va mana bu ichki qismida ko'radigan bo'lsak klapani va ikkita mana bu yerda moy quvurlari ulanadigan demak tirqishlar mavjud va mana bu yerda demak shtokni umumiy ko'rinishi va ikkita tomonga mahkamlash uchun demak ikkita tomonda ham demak maxsus quloqchalar bilan payvandlangan bo'ladi demak quvurlarni ulash moslamasi keltirilgan quvurlarni ulash moslamasida mana ko'rishimiz mumkin konisumon uchlik va konisumon uchliklarni o'rtasida demak oldi tomonida purjina bilan hamda zuldirlar bilan jihozlangan demak klapanlardan iborat demak bu yerda konusimo uchlikning yuqori uchki qismiga borganda demak moyni o'tishini chegaralaydi bir biroviga ulangan vaqtida mana ikkita zoldirlar demak bir biriga tekkanda mana bu konus konuslar orasida ma'lum e, bir darajada tirqish paydo bo'ladi va moy bosim bilan demak bu quvurdan keyingi quvurga o'tish imkoniyati paydo bo'ladi demak shunday qilib ikkita quvurni bir biroviga ulovchi demak moslamadan iborat keyingisi demak quvvat olish vali demak quvvat olish valini demak qisqartirib yozadigan bo'lsa q obo deb yoziladi traktor bilan agregatlardagi go'chma yoki statsionar mashinalarning ish organlarini harakatlantirishga mo'ljallangan traktorda quvvat olish vallari joylashishiga ko'ra orqada yonda va oldida bo'lishi mumkin quvvat olish vali tezlik rejimi bo'yicha doimiy va o'zgaruvchan sinxron aylanish chastotasiga bo'linadi quvvat olish valni ikki ish rejimida de demak belgilangan birinchisi demak dvigatelni bir nominal aylanish chastotasi uchun besh ming to'rt yuz besh ming besh ming qirq plyus minus demak o'n besh aylana minut bo'lishi mumkin va ikkinchi holati esa ming aylana minutni tashkil qiladi quvvat olish valning yurirtmalariga bog'liqligi mustaqil va qisman bog'liq turlariga bo'linadi demak bu yerda mana quvvat olib olish turlarini keltirganmiz ki, bu yerda mt sakson va sakson ikki traktorlarning quvvat olish vallari keltirilgan mana bu yerda de umumiy demak sxemani ko'rishimiz mumkin demak mana sxemada ilashish muftasi orqali quvvat olish valiga demak harakatni berayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi demak mana bu yerda ham ko'rishimiz mumkin demak umumiy sxemasini ko'radigan bo'lsak demak uchta holat keltirilgan bu yerda demak ikki tezlikli reduktor ko'rinishida bo'ladigan bo'lsa demak bu holatdagiesi quvvat olish vai yurtmasining demak qayta qo'shish demak usullari keltirilgan va demak planetar reduktorlarni umumiy sxemalarini demak keltirganmiz e, demak bu mavzu bo'yicha quyidagi adabiyotlardan foydalanish e, imkonini beradi e, ma'ruzamiz tugadi e'tiborlaringiz uchun rahmat